Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, yurtdoshlarimiz. Hovli joy qarab yurganlar uchun 165 kvadrat metr hovli joyimiz bor. Yangi Ashxobodskiy mahallasida, 9 oxirida, maktab markasida, bilasizlar, toza posyolka bor bu yerda. Shu joylarimizni birinde sotiladigan ajoyib hovli joyimiz. Qaranglar, dokumentlari 100% taq. Ko'chirmalari hammasi bor, yurtdoshlar. Shundan bir ko'rsatib o'taylik. Kvadratlarini 162 kvadrat metr ekan. Adashibmiz, 165 da 162 kvadrat metr. Birgalikda ko'rib chiqamiz, sizlardan like, подписка so'rab qolamiz. Kelinglar. Ellerinden tushuntiraylik. Fasadlari полный traditsion bo'lgan, ellar o'zini otizlari ham bor bir kichkina. İçan qismi ham ajoyib, remontlar ham zo'r. Esa ketdik. Bismillahirrahmanirrahim deb ichon qismi bilan tanishamiz, yurtdoshlar. Kirgandan dalan, oyog'imiz tegi kirgandan kafel atilgan, 60-60 kafel urilgan, дальше уже laminat bo'lib ketgan. Chap tarafda раковина zonamiz. High-tech раковина lar qo'yilgan, orqasidagi kafellar ham yine матовый ajoyib kafellar qo'yilgan. Aynalarimiz ham, зеркала larimiz zo'ridan qo'yilgan. Avtomatlarimiz ham bor, yana yurishlari mumkin. Wi-Fi ham narsasi bor. O'ng tarafda мягкий bor. И ustunda konditsionerimiz ham bor aynan. Обой dan полный 100% chiqib turibdi, yurtdoshlar. TV zonamizga qaranglar aynan. Panellarni qo'yib, ikki tarafidan daraklarni qo'yibdilar. Потолок imizga keladigan bo'lsak, натяжной потолок. Devaraki tumba etilgan gipsokardondan. Bu мягкий mebellarimiz ham qoladi ekan, yurtdoshlar. Registr ham joylashgan bu yerga. To'ldirib qo'yibdilar yaxshi qilsin. Межкомнатный eshiklarimiz MDF high-tech eshiklar qo'yilgan. Bu xonamiz zal. Zalimizni размер i ham katta. 12 персонный ustar kursilar qo'yilgan, yurtdoshlar. Oynamiz fasad tarafga qaran. Потолок larimiz gipsokardon bilan натяжной kombinatsiya turib ishlangan. G'alimizga qaranglar, белоснежный zo'r g'allar to'shalgan. Oppoq g'allarni naqshli. Berimiz rommi ko'p chiqqan ekan, ko'rib turganlaringizdek, ikki oynamiz bor ekan, chetda и bir katta oyna tengda yana registrlarimiz ham bor. G'alon tegi серый laminat. Дальше ketamiz, yurtdoshlar. Bu yerni g'alisi ham qimmat g'ali, zich g'ali ekan, yurtdoshlar. Yana ko'p yerga boramiz. Olib sotarlar ham arzon g'aldi o'sha. Bu yerniki emas. Bu yer remontini o'zi sotib olgandan keyin boshidan обой larini qo'parib turib, boshidan aytganlar ekan. Bu xonamiz спальня, спальня mizni потолок lari, по-моему, матовый натяжной bo'lishi kerak bu. Обой larimiz high-tech обой lar qo'yilgan. Shuning под мрамор yaltiroq, ayaqimiz tegi laminat etilgan. Bu yerda shuning дорожка miz ham bor ekan, zo'r qilib. Bu oynamiz dalan tarafga qaram. Oynani tengida registratorimiz ham bor. Bu mebellar ham qoladi, yurtdoshlar. Спальня ning to'g'risidagi eshigimiz. Vannan eshik санузел ni. Санузел imizga qaranglar. 100% high-tech. Oyog'imiz tem, devorlarimiz ham матовый kafel urilgan. Chap tarafda registrlarimiz, to'g'rida раковина larimiz, зеркала larimiz, koridorda turgan зеркала lar. Yana setli подсветка ga o'xshaydi bu. Buni ham hozir rozetkaga taqib ko'ramiz, yaxshi ishlashi kerak menimcha. Yana вообще zo'r вид bo'ldi. Bir narsa o'zgartiradi, yana уже shuni yoqdik, уже вид boshqacha bo'lib turibdi, qaranglar. Aristonlarimiz ham bor. Dushovой kabinka aytib qo'yibdilar bu yerni. Kalonniy oyna sinmaydigan, матовый aytilgan yana kombinatsiya etib. Unitazlarimiz цельный бачока bilan unitazi цельный bir quyma xili zo'r xili qo'yilgan. Смеситель larimiz ham narsamiz bor. И kir mashin bor. Endi bu qalam yo'qmi, to'g'risi bu to'yda ekani. Uni bilamiz lekin. Так, eshiklarimiz shunday зеркало li. Кухня. Кухонный mebelimizga e'tibor etamiz, yurtdoshlar. Кухонный mebellarimiz katta xili, usti ikki этаж ekan yana. Жемчуг цвет, dönüb turishini ko'rib turibsizlar. И без ручка xili ekan bular. Qaranglar, сушилка lar ham bor отдельный ichida. Доводчик lar bilan вакуумный. Плюс вытяжка bor, Artel yaxshi xilisi. Artel gaz plita, bu духовка lar hamma narsasi ishlab turibdi. Холодильник lar endi bu aytilgandan kir mashinani ko'ringi shu, o'zingiz kelishasizlar. А так кухонный mebellar boshqa joylar qoladi. Фартук etib kafellar ham urilgan. Мойка lardan qaranglar, zo'r xili. Смеситель lar ham yaxshi. Kir mashinam bor ekan, bu kir mashinam kelishliklar qoladi bu. И двухконтурный котел imiz shu yerda joylashgan yana, как обычно. Так, bellarimizni ko'rsatdik. Oxirgi xonamiz. Bu xonamiz ham aslida o'zi спальня. Endi xohlasangizlar bu yerdan зал etib bersangizlar bo'ladi. Bular endi o'tiradigan yaratib qo'yibdilar ekan uyni egalari. Потолок larga qaranglar, baland. Bu yer ham shu arg'i спальня nikining под мрамор моющий обой lar bosilgan, yurtdoshlar. Oyog'imizdek laminat 100%. Bu oynamiz bu tarafga qarang. Bu mebellar ham qoladi. Shuni ham aytib o'taylik. Так, кухня miz kafel ekan. Mana hozir e'tibor etdim men. Кухня kafel, qaranglar, laminat. Bog' tarafga e'tibor etamiz, yurtdoshlar. Bog' tarafimiz ham нормальный bo'lib qolgan, kichkina emas. Ko'p joylarniki shu yarmini oladi, yo undan ham ustki bo'ladi, bilasizlar o'zlaringiz. Shiferin teylarini ham обшивка etib qo'yibdilar ayna. Orqa tarafdan fasadlarimiz ham ajoyib, traversil urilgan лицевой tarafga o'xshatib. Demir eshiklar qo'yilgan yana. Xullas, joy gap yo'q, yurtdoshlar. Стяжка lar ham etilgan, otizlarimiz ham bor xullas. Endi bahosina keladigan bo'lsak, kvadratlarni hammasini aytib o'tdik. Lekin shu bahosini aytmasdan birinchidan like, подписка so'rab bersak, ne deysizlar? Like bossanglar, подписка bossanglar, yurtdoshlar, ko'rib o'tirgan зритель larni biza ko'ramiz. Bizlar ko'rsangiz, ko'pisi подписка etmayin. Bu degani keyingi videolarimizni ko'rib bilmaysizlar. Masalan, случайно chiqsa ko'rib bilasizlar. Shuning uchun подписка bosib qo'yinglar. Keyingi chiqargan videolarimiz ham avtomatik boradi sizlarga уведомление bo'lib. Esa bahosina keladigan bo'lsak, 550 million so'm, ustunda sal kelishilishi mumkin. Egasi masalan qaytmasligi ham mumkin. Endi точно bir narsa garantiya berib bilamiz. Зато hammasi qoladi. Mebellar ham narsasi bor. G'ollar zo'r xilindan ya odana g'ala emas. Законный xili vajlar. Televizor ham bor. Shu televizor ham masalan bu ham qarshi kerak, xudo xohlasa bu ham qoladi. Asa e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, baxtli bo'linglar.